Akalar, assalomu alaykum. Yana bir bor. Moshina bozor tugadi. Kechki bozor sotaman deb kutib turibdi mashinani. 97-yil, 13 diska balonda bor, yonadigan боковой bor. Germetikalarni endi o'rtacha holatda. Мост, коробка, motori tiniq, 97 dalaga sovuraman, minaman, ayamayman deyotganlarga Jiguli narxda moshina topiladida. Damas bir mashinamiz 97. Pulini hozir bittasi 1000 dollar beraman, 100ini bahorda beraman deyapti, bermadi 900 narx qilib. 900 dollarga qo'shilsa beraman deyaptilar. Aka, telefon nomer nechi? 93lik. 93lik 647 07 47. 47 07 ga telefon qilaverasizlar. Moshina Fayzobodda turibdi. Hozir to'g'ri o'sha yoqqa ketadi. Yo'lda agar olib qo'ymasalaring yana bilmaymiz. O, kolonkalar bor. Magnitofonlar, Registratsiya bor. Video registrator. Bu boqqa emas, bu Toshkentga qatnaydigan mashina ekan u. Bosinglar aka, 900 ga qo'shilsa mana berib yuboradi. 1000 naqd bo'lsa balki berib yuborar, lekin 900 ga berishmadi hozir ko'zimiz oldimizda.